Xinandagi qor yomg'ir va kelkunning sababi zodi nima? Yaqinqi kunlardan buyon Xinan o'lkasi, Jingzhou, Xinjiang, Kayfan qatorliq joylarda qor yomg'ir yog'di. Davlat darajalik 10 meteorologiya kuzatish punktining kunlik yig'im miqdori havo haroyi ahvoli xotirlangandan buyon tarixiy xotiradan eshib ketdi. Jingzhouda 20 fevral 1 soatlik yig'im miqdori, hatto dunyoning diqqatini tortgan Germaniyaning Kolo rayonida 24 soatlik yig'im miqdoridan eshib ketdi. Nurg'un kishi Xinanning ofat ahvoli va qutqizish xizmatiga ko'ngil bilish bilan birga, bu qatimqi favqulodda zo'r qor yomg'ir bilan yer shari klimatning o'zgarishi bilan munosabatlikmi? Kelgusida klimati qurg'oqdab qarilib kelayotgan Jungoning ichki quruq shahar va rayonlarda texnik ko'p qattiq yomg'ir yog'ishi mumkinmi degan savolni o'tirib qo'ydi. Bugun biz Sinchaq saloni bilan birga bu masala to'g'risida to'xtalamiz. Mazmunni boshlashdan burun yulduz belgisini besib qo'ying. Sinchaq salonni qo'shib olmagan do'stlarning qo'shib olishini umid qilamiz. Yer shari vaqt kezdi ziyorat qilgan mutaxassislar mundaq deb qaradi. Bu ishlarmi balkim yuz berishi mumkin. Shunga har bir shaharda kelgusida qor yomg'ir qatorliq nachar havo haroyiga yetarlik tayyorlik ko'rish kerak. Xinan o'lkalik xalq hukumati axborot ishxonasi 21-yil ofatdan qutqizish ahvoli to'g'risida axborot e'lon qilish yig'ini ochdi. To'liq bo'lmagan statistikaga asoslanganda 16-yildan buyon bu qatimliq qattiq yomg'ir butun o'lkadagi 89 nahiya, 560 yez bozor, 124,737 odamning ofatga uchrashini keltirib chiqargan. Qor yomg'ir yig'ib Jingzhou shahrida 25 odamning o'lib, 7 odamning aloqasi uzilib qolishini keltirib chiqargan. Jungo meteorologiya idorasining tahlil qilishicha, bu qatimliq qor yomg'irining sababi tuvandagidek 4 nuqtadan bo'lgan ekan. Birinchi, atmosfera aylanma iqimining vaziyati muqim. Ikkinchi, suparning sharoiti to'liq. Uchinchidan, yer shaklining o'ylig'in effekti ko'rinarlik. To'rtinchidan, konveksiya poyiz effekti ko'rinarlik bo'lgan. Chunki nomi chiqmagan meteorologiya injenerlari 21-yilda yer shari vaqt kezdi muxbirning ziyoratini qabul qilganda yig'inchiqlab mundaq dedi. Bu qatimqi Xinan alohida qor yomg'irni asosli dengiz suvidagi sharqiy janub illiq nam havo iqimi bilan Xinan osmondagi kuchli sovuq havo iqimi keltirib chiqargan. Buningda ilgari Xinan o'lkasida mushunga o'xshash favqulodda zo'r qor yomg'ir yoqqan. 1975-yili 8-oyda shu yillik 3-numberlik tayfun bo'roni Jungoning Fujian o'lkasining Jinjiang degan yerda quruqlikqa chiqqandan keyin shimolda Xinan o'lkasining Funyo tog' tizmasi bilan Misyaproq tog' tizmasi oraliqidagi yaysimon joylar to'xtab harakat qilgan. Ham boshqa havo haroyi o'lcham sistemasining qatnashi bilan tarixda oz ko'rilgan favqulodda zo'r qor yomg'ir paydo qilgan. Bu 75,8 qor yomg'iri deb atalgan. Ayni chog'da Jumadiyan Panchal suv ombiri atrofidagi Linjongda eng ko'p bo'lganda 6 soatlik yomg'ir miqdori 830 mm bo'lib, shu chog'dagi dunyo bo'yicha eng yuqori rekord bo'lgan 782 mm dan eshib ketgan. Eng ko'p bo'lgan 24 soatlik yomg'ir miqdori 1060 mm bo'lib, elimizdagi o'xshash turdagi ko'rsatkichlarga eng yuqori rekordni yaratgan. Chekidan oshgan qor yomg'irining nima uchun Xinan rayonida ko'rilganligi to'g'risida Markaziy meteorologiya istansiyasining bosh ma'lumotchisi Chintao muxbirlarning ziyoratini qabul qilganda tunishtirib mundaq dedi. Shimoliy Jungoning Xuanxay rayonida, bo'libmi Xinan o'lkasida ko'p qatim qattiq yomg'ir yog'ishi tarixda ko'p qatim ko'rilib boqqan bo'lsa-mu, buni Xinanda asabiy havo haroyining oson ko'rilganligini tushuntirib bermaydi. Chintao munlarni bildirdi. Elimiz musson shamoli klimatining ostida issiqlik sistemasi yozliq musson shamolining ta'siriga uchraydi. Suparning yetkazilishi yetarlik bo'lib, har yili 7-oyning oxiri, 8-oyning boshida kelkunni mudofaa ko'rish jiddiy mezgili bo'ladi. Chunki Shimoliy Jungoning yomg'ir fasli va tayfun bo'roni faslining ta'sirida bu qatimqi Xinan alohida qor yomg'irdan bo'rilib, bu yil kirgandan buyon elimizda ko'p qatim nachar havo haroyi ahvoli ko'rildi. Bu yilning boshida sovuq havoda ko'p joylarda temperatura tuvallab, 1966-yildan bu yangi eng tuvanchaga tushdi. Aytiyazda ko'p qatim keng doirada Changtuzan shimol hujum qildi. Suju, Uxan qatorliq joylarda bu yil 5-oyda qor quyunda kuchli konveksiyalik havo haroyi ko'rindi. Jungoda emas, Shimoliy Amerika rayonida 6-oyning oxiridan boshlab issiq havo haroyi rekord yaratib qolmay, Yevropaning o'rta g'arbiy rayonlarida yaqinda qattiq yomg'ir yog'ib, favqulodda zo'r kelkun ofati paydo qildi. Qazo qilganlarning soni 200 ga yaqinlashdi. Klimat masalasi mutaxassisi Rengoyu 21-yilda yer shari vaqt kezdi muxbirga munlarni bildirdi. Bu yilgi havo haroyining normalsizligi yer shari xarakterlik. Bo'libmi Shimoliy yarim sharning havo temperaturasi va yig'im miqdori bir qadar benormal bo'ldi. Navbatda Jingzhoudagi qor yomg'irda yer shari klimatining ilib ketishi bilan ro'shan bevosita aloqasi borligini ko'rgil bo'lmaydi. Rengoyu yana ilgirligi holda tushuntirib mundaq dedi. Yaqinda Shimoliy Amerika, Rossiyaning sharqiy qismi, Yevropaning yuqori temperaturali issiq to'lqini va bu yil Jungoning shimoliy, Amerikaning janubiy qismi, Yevropa va Pokistonning intayin kuchli yig'im miqdori bilan zich munosabatlik. Hammasi Shimoliy yarim sharning yuqori bo'shliq atmosfera aylanma iqimining benormal davolg'ishi bilan munosabatlik. Bu masala to'g'risida mutaxassislar mundaq deb ko'rsatdi. Cho'ng shaharlarning shaharlashishi shahar rayoni va uning atrofidagi joylarning ziyoda ho'lig'ini ma'lum darajada kuchaytiryapti. Shunga mushundoq orqa ko'rinish ostida kelgusida Jungo ichki quruqlikdagi shaharlarda ziyoda ho'lig'ining ko'lish nisbati eshishi mumkin. Har bir shahar qor yomg'ir qatorliq nachar havo haroyiga yaxshi tayyorlik qilish kerak. Garchi bu qatim Xinan alohida qor yomg'irni o'z ichiga olgan nachar havo haroyining hammasi klimat o'zgarishining bevosita ta'siriga uchramasmi, lekin nurg'un tadqiqotlar ko'rsatishicha klimat o'zgarishi intayin nachar havo haroyi hodisasining yuz berishi nisbatan oshirib o'tgan. Dunyo meteorologiya tashkiloti yaqinda e'lon qilgan yoz faslidagi kelkun, yuqori temperatura va o't ofati to'g'risidagi dokladda aytilishicha, atmosferaning illishiga ergishib, buning ichida texnik ko'p suv tarkibi bor bo'lib, bu bo'ron chaqin mezgilda texnik ko'p qor yomg'ir yog'adiganligidan derak beradi. Ya'ni kelkunning xatarini oshiradi.
ketadi. Shuning bilan bir vaqtda nurg'un dalil isbotlar shuni isbotladiki, yer sharining ilib ketishi yer shari miqyosidagi kuchli o'lig'i voqeasining chastotasini keltirib chiqardi. Sijilligi va miqdori oshib ketgan. Yuqori klimat injenerlari yer shari vaqt kezidiga mundoq degan: yer shari klimatining ilishiga agishib, nachar havo rayi bargan sari ko'paydi. Nurg'un tahlillarda bu nachar havo rayi ko'payayotgan ahvolda insonlar o'ltiraqlashgan joy va ijtimoiy iqtisodiy faoliyat yuz beradigan asosiy sorun bo'lish sifati bilan shahar kelgusida texnik yuqori klimat xatariga duch kelishi mumkin deb qaraydi. Yaqinda Shinjongning Bugur noyisida qattiq yomg'ir yog'ib, taklamagan qumliqi atrofidagi 300 kvadrat kilometr joyni suv besib ketgan. Bu to'g'riliq texnik ko'p mazmunlar keyingi sonda davomli sinchiq salonida e'lon qilinadi. Sinchiq salonni qo'shilishni unutmang. Koni do'stlar qo'llab yulduz belgisini besib qo'ying. Sinchiq salonning bu son mazmuni mushabaqa